Assalomu alaykum, millionlar o'yini bo'lmish futbolning ashaddiy ishqibozlari, e'tiboringiz markazida eng so'ng yangiliklar bilan futbol olami kanali. Do'stlar, kanalimiz rivoji uchun kanalimizga obuna bo'lishingizni va videoga like bosishingizni so'ragan holda videorolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Angliyaning Manchester City klubi futbolchisi Rahim Sterlingga Madridning Real klubi jiddiy qiziqish bilan qaramoqda. Telegraph nashrining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Madridning Real klubi Sterling bilan bo'layotgan vaziyatni sinchkovlik bilan kuzatmoqda. 25 yoshli futbolchi Manchester City bilan yaqin vaqtlar ichida shartnomasini uzaytirmasa, bu vaziyatdan Real foydalanib qolmoqchi. Fransiyaning PSG klubi himoyachisi Thomas Meunier yanvar oyida Manchester United klubiga o'tmoqchi edi deya xabar bermoqda Le Parisien. Meunier bolaligidan qizil iblislarning muxlisi sanaladi va u MU'dan taklif bo'lishini kutgandi, lekin bu amalga oshmadi. Qayd etish kerak, 28 yoshli belgiyalik himoyachi PSG tarkibida 23 ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta gol kiritishga muvaffaq bo'ldi. Meunierning parijliklar bilan tuzilgan shartnomasi shu mavsumning oxirigacha mo'ljallangan. Futbolchining transfer narxi 30 million yevroni tashkil etadi. Sportyes saytining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, 35 yoshli Andres Iniesta yanvar oyida bir nechta klublardan takliflar olgandi. Ularning orasida Kataloniyaning Barcelona klubidan ham taklif bor edi, lekin Vissel Kobe klubi Iniesta jamoani tark etishini istamadi. U jamoaning sardori va yetakchisi hisoblanadi va yaqinda Osiyo Chempionlar Ligasidagi ishtirokini boshlashadi. Real ustozi Zinedine Zidane klub bazasi yaqinida avtofalokatga uchradi. Bu haqda AS nashri xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, murabbiy jarohatlanmagan, ammo uning Audi'siga shikast yetgan. Zidane narigi mashina haydovchisi bilan gaplashib olgan va muammoni hal qilgan. Ekraningizda avtofalokat aks etgan holat ko'rinib turibdi. Barcelona sardori Lionel Messi klub sport direktori Erik Abidal bilan bo'lib o'tgan mojaroga qaramay, jamoani tark etmoqchi emas. Bu haqda Sky Sports nashri xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, argentinalik futbolchi kamida 2021-yilning yozga qadar tuzilgan shartnomasining oxirigacha klubda o'ynamoqchi. Boz ustiga 32 yoshli futbolchi jamoa rahbariyati bilan yangi shartnomani muhokama qilishga tayyor. Messi ushbu mavsumda barcha musobaqalar doirasida 25 ta o'yinda maydonga tushib, 19 ta gol urdi va 12 ta golga uzatma berdi. Real bosh murabbiyi Zinedine Zidane jamoa yarim himoyachisi Garrit Beylning mashg'ulotidan qoniqish hosil qilmayapti. Fransiyalik mutaxassisning fikricha, Uelsi futbolchi jarohatidan sog'ayganiga qaramay, mashg'ulotda sidqi tildan ishlamayapti. Beyl sog'lom bo'lishiga qaramay, Realning so'nggi 4 o'yinida maydonga tushmadi. Futbolchi ishga bo'lgan munosabatini o'zgartirsa, Zidane uni tarkibga qaytarishi mumkin. Bavariya Ajax himoyachisi Sergino Destni yozgi transfer oynasida transfer qilishga kelishib olishdi. Myunxen klubi 19 yoshli amerikalik futbolchi uchun 28 million yevro to'laydi deb xabar beradi The Telegraph nashri. Ushbu mavsumda Dest Gollandiya chempionatining 16 o'yinida maydonga tushib, 5 ta golli uzatma amalga oshirdi. Uning Amsterdam klubi bilan shartnomasi 2022-yil yozgacha mo'ljallangan. Videoyimiz sizga yoqsa, albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.